Yaxshilab qaranglarchi, o'lganmikan? Xo'p bo'lar. Nafas olyapti, 100% o'lgan. Ishqilib ayyorlik qilmayaptimi? O'lgan, o'lgan. O'lgan. Ketdik endi. Yo'q, bir minut, xotinim telefon qilyapti. Ha, xotin. Ha, urushdaman man. Ya urushda nima qiladi? Urushadi-da, xotin, nima deganing u? Ya o'ynab yuribmanmi man? O'ynab yuribmanmi? Nima ishonmaysan? E, qiziq ekansan. Hozir mana gapirib yuboringlar. Ha, yanga. Ha, gapiring, normalniy gap. Ha, keling, xavotir olmang, yeringiz urushda. Bo'ldimi? Ishondingmi endi? A qaytaman onasini emasa shu urushdan omon qaytsam qaytaman.